Akalar, Andijon viloyat Marhamat tumani. 31,5 million so'm. Bolasini ovozi. 31,5. Assalomu alaykum. Chorva foyda obunachilari. 2025-yil 30 noyabr. Andijon viloyati Marhamat tumani. Shvedlar makoniga xush kelibsizlar, akalar. Sizlarga ilingan, akalar, bozor narxlari bor bugungi. Marhamat mol bozoridan syomkamizni boshlaymiz, akalar. Xo'p, shvedlar chiqibdi, akalar, mana dahshatlari. Aka, necha oydan bular? Xo'p. Bitta 6 oy shved, qolgani 7 oydan. Akalar, mana bolalar o'tirganlar. Xo'p. Birinchisiga, ikkovi birinchisiga, narigi to'rtinchisiga, uchinchisiga. Xo'p. Akalar, shvedlar. Bo'ylari 1.50 chiqar, chiqmaydimi? Chiqmaydi, 1.40 chiqadi. Bo'ylari 1.40. Assalomu alaykum. Akalar, shvedlar. Necha puldan bo'lyapti pullar endi bular, aka? 45 ga 44. Narigisiga 40. Bu 44. Akalar, mana bu birinchisi 44. Bunisi 45,5. O'rtadagisi, hali chekadagi sigiri 40 million, akalar. Savdo bo'lyapti, berilmayapti ekan. Aka, mashalloh. Bozoringizni bersin. Va akalar, bu shvedlarga nomer beraylik. 91lik. 91lik. 287. 287 84 78. 84 78. Aka, bozoringizni bersin. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Bu akalarda unaqa mollar pachka. Podvalda banka degan mana shu mollar bo'ladi, aka, xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar. Siz ham nomerni aytib qo'yingchi bo'lmasam. Tusholmaganlarga. 91lik. 91lik. 482 482 92 77. 92 77 ga aloqaga chiqasizlar, akalar. Akalarda mol ko'p, nihoyatda unaqa mollar. Shvedlar polniy mana shu akalarda o'tadi. Xo'p, akalar, aytalar, bittasi bor ekan. Shvedga yaqin. Bu necha oyligida, aka? Necha oyligi? 9 oylik. Necha qilishyapti? 37. Akalar, birinchi qoringa 9 oylik bo'g'oz. Bir ko'rsak, Xo'p. O'ta go'zal narsa ekan. 30 qancha? 6 millionmi? 37 millionga yo'qmi? 37 millionga yo'q ekan, akalar. Mol ham olma arziydigan ekanda jonivor. Akalar, birinchi bolasiga bo'g'oz 37 million so'm. Kelinglar, bitta baraka ko'raylik. Azizbek aka, nechi pul? Baraka. 37 million. 37 million rost bola xaridor bo'lyapti, akalar. 37 million so'm. Bozorini bersin. Qochish kerak ular qimmat ola oldi. Yana bittasi. Va aka, bu necha oylik bo'g'oz? Tortichi? 7 oylik. Pul nechi pul, aka? 25 kam. 25 kam bor, qancha qilishdi? 22 qilishdimi? Voy, mashalloh. Akalar, 22 million, 7 oylik bo'g'oz birinchisiga. Savdo bo'pti. Telefon nomeri bormi, aka? Yo'q. Xo'p, bo'ladi. Akalar, savdosini bosamiz bo'g'ozni. Bu necha bo'lyapti? Qancha berishyapti? Toy tog'a, nechi pul? 19. Akalar, bunisi 19 bo'lyapti. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? 19 million yaqin. Akalar, 19 million qancha ham? Yosh kattaroq ekan lekin. Toy tog'a, assalomu alaykum. 19. Qari yo'q bu. Yosh kattaroqga 19 millionga bermabdi, akalar. Arzaganchi. Akalar 3 yoshli bolamiz. Ena 8 oylik, bolasi novvoz. Qanaqa ekan tishi? Aka. Aka necha pul deyapsiz? Ya siz olmaymiz, molni olyapsiz. Necha pul deyapsiz? 38 berishyapti. Bermayapsiz. Ena 8 oylik bo'g'oz, bolasi novvoz ekan. 38 ga berilmayapti. 38 millionga asha ikki ena bola. Ena 8 oylik bo'g'oz. Bo'ldi, bo'ldi aka. Mana shu bola olyapti ekan-da. Alaykum assalom, Mirzo, yaxshimisiz? Charcham yaxshimisiz? Qo'lingiz issiq. Akalar, oq boshimiz. Ma'lumotni bilamiz. Voy aka, necha oylik bo'g'ozdi? O rahmat. 7 oylik bo'g'oz aka. 7 oylik savdo bo'lyaptimi hozir? Necha pul? 28 berdi. Bermayapsizlarmi? Akalar 7 oylik bo'g'oz birinchi qoringa 35 deyilyapti, 28 mingga berilmayapti. Mol egalarni oling. Mol egalari o'zi tanish. Lakni bo'ng'ilab tashlaymiz. Mana shu bolani oling. Mana, mana kim bo'ldi? Akalar, bo'ylari bir o'tmiz. 28 mingga berilmayapti. Bozor bersin. Taylari yaxshi ekan. Bu ham bitta aka? Gibridmi sementalga endi bu, shoqi bor sementalmi? Egalari bilan. Yo'q, bolaga. Xo'p, akalar, yana bitta oladi mol. Bitta odam ikkalasi ham. Aka, buni necha pul aytdik? 60 million kam bor aka. Qancha qilishdi? 51. 51 ga bermaysiz-a? Suti? 14-15 ta suti bor. 14-15 ta suti bor, 51 ga bermadingiz. Qonida yo'q hozir? 2 oylik bor. Akalar, 2 oylik qonida ham bor. Bolasi 10 ajina? Bolasi 10 ajina akalar. Shoqi bor semental endi bu? Yo, Estonmi? Bilmayman, baribir aka. Bolasi bilmaysizmi? Akalar, sementalga ham tortaveradi, Estonga ham tortaveradi. Ko'rlarchi? 14-15 suti bor ekan. 51 million. Suti ham 12 o'tsa. O'taman. 14 ta. Qachon ketasiz? Qachon ketasiz? Bir soatdan keyin. O'taychi aka. Videosini ko'rsatib qo'y. Akalar, mana shu molni semga qilamiz hozir. Akalar, navbatdagi molimizni davom etamiz. Bolasining ovozida. Aka, assalomu alaykum. Mana shunday foyda bo'libdi. Xalqqa xizmat qilyapmiz. Akalar, mana shu mol savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyaptimi aka? Bu nima deb oqtaramiz? Chorva foyda. Bozorlarda yoritib boramiz aka, bu yoqqa o'g'irlab ko'rasiz. Eshik qayerda? Chapayapti. Mana shu mol savdo bo'lyapti-yu. Aka, qancha suti bor buni? Chip. 10 ta. Yana qonida ham bor-a? 10 ta 4 oylik. Na. Aniq-a? Hozir eshitildik. Ya malades. 10 ta sut, bola novvoz, ya'ni 4 oylik bo'g'oz. Xo'p, savdosi. Aka, necha pul bajara bobo? Bo'ldi, mana qo'llar ketdi baraka. Bahромjon bermayapti, 29 million qilyapmiz, 30 million ber deyapti. Molni ham olib qo'ying axirgi. Molni oldimmi aka, aka mana. Men seni olsam-ku, nimaga chiqdi? Ha, aka. Ha. Bek, berasan 29. 30 dan kami yo'qmi? Yo'q, tepasida. Ha, unda nimaga? Ketdik. Akalar, xullas 29 millionga bermayapsizmi? 29 millionga akalar berilmayapti. 4 oylik bo'g'oz aka. Oldim, ben oldim. Mana oldim. Olib bo'lgan bu, ha? Ketdi aka. Yo, sen bir narsa degin, sen ham yaxshisan, savdoga. 29 ga barakasiz yaxshimi? Aka bering. 29 million bo'lsa bering. Barakaylar bor. Akalar, 29 ga bor oldik. Akalar savdo qizg'in. Bering. 3 yoshlik nechi pul aka? 3 yoshlik. 30 necha oylik bo'g'oz? Bolachi? Bola o'najin. Akalar, bola o'najin 5 oyda o'tgan javobmi? Tekshirildimi? Akalar tekshirilibdi. 30 million kami bor-a? Akalar 30 million kami bor. 3 yosh. Ey, nomer berasizlarmi? Ha? Akalar, mol haqiqatdan yaxshi mol aka. Barchani qaymoq. Aka, telefon nomerini berasizmi? Ayting. 90 211 23 93. Akalar, yana bola 3 yoshlikka. Aloqa aytib ko'rasiz. Hallaga 500 ming. Akalar, bitta qoni ham yo'q mol bor ekan bitta. Sutini qo'yinglar. Bolasi angisi qo'y. Bolasi angisi so'rasana? Bilmayman. Necha pul aka molingiz o'tdi? 20 million kami bor ozgina. Ozginami? Ha, ozgina. 14 ga beradimi, bermadimi? Yo'q, 14 million 400 mingga oldim. 14 million 400 mingga oldi. Tishi bormi og'zida? Yo'q. Yo'qmi? Dilzod bilan ishi yo'q. Men bilan ishi yo'q. Ya, tug'adi bitta? Hoji aka, tug'adi bitta? Yana bitta bu? Yo'q, qo'ysa tug'oradi, ya'ni 15 ta tug'adi. Boqsa. Ha. Yo, tishi bormi og'zida? Orada tishi yo'q. 4 litr, 3 litr, 4 litr suti bor ekan. 14 million 400 ming so'm. Yo, oldim. 14 million 400 mingga baraka bo'ldi. Telefon nomeri bering. Foyda bersa berasiz. Qo'y, sen ham qo'yib yuborasan. Nomer bering. Uyataman, qo'y. Nomer bering. 90lik 540 40 34. 90lik 540 40 34. Akalar aloqaga chiqinglar, Hoji aka yaxshi inson. Bitta bitta zakazga kirishlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu aka, molingiz nechi pul? Mol 30 million jam bor. Bolasi nima? Palon bolasi? Ammo taylari zo'r ekan-a? Sog'liqlar zo'r. Nechi pul? 30 million kami bor. 30 million. Nechinchi bolasi mana bolasi? 3-chi bolasi. Savdo qanchaga bordi? Savdo 28 million 300 ming qilishdi. 3-chi bolasi aniq. 3-chi bolasi aniq 13 litr suti bor, paqirga tushgan 8 litr. Bola qolgani bolasi emadi. Boqsa beraverasiz sutni. Akalar, ko'llarchi omma mol konkretli mol ekan. Oh. Telefon nomerini berasiz aka? Ayting. 90lik 90lik 755 755 0011. 0011. Bunaqa moldan ko'p bo'ladimi? Ko'p, ha. Seropa? Marhamatlilarga sinashga pulini 5-10 million 1-2 oy ichida beraman desa ham bo'laveradi. O, anaqa odam kerak edi bizga bitta. Faqat marhamatlilarga. Marhamat territoriyasidan 5-10 million nasib bo'lsa, 1-2 oy sog'ib ichib pulni qilib beraveradi. Eshitdilarmi akalar? Telefon nomerini qaytarib u gapga. 90lik 755 0011. Akalar, aloqaga chiqinglar. Rahmat, bozoringiz bersin aka. Xo'p. Akalar, keyingi molimiz. Chiroyli qora. Chiroyli qora molimiz. Buferang degan bolasi ekanda, zoti. Aka, bolasi nima bular? Ko'payadigan. Ha, maşalloh aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, assalomu alaykum. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchisi. Ikkinchi bolasi yonida. Yerda işte sog'liq suyog'ida muammosi bo'lsa, nomerlarni beramiz. Hop. Yeb ichishiga garantiya bor, sog'lig'iga uyg'onishiga garantiya bor aka. Pulichi aka buni? Yerda 8 litr sog'liq 32 million kami bor. Yaqinroq ayting hoji aka. 500 ming kam bering. 30 kami bor qilaylik. Telefon qilishyapti keyin. Bo'ldi, xayri bor. Chorva foyda aka. Akalar 30 million kami bor. Yo'l kira pattasiga o'taveraman, so'raversin. Bo'ldi, dastlabki qilib beradi xullas. 30 million so'mga. Suti 8 taga berilaveradi. Beraveraman shu 8. Bo'ylari 1.30 chiqadimi, chiqmaydimi? O'lchamayman mol. Bo'ylari 1.30 aka, men taxminimcha chiqadi. Men o'lchab yuraman mollarni. Xo'p, aka telefon nomeri berasizmi? 97lik 97lik 973 973 79 90. 79 90. Akalar, aloqaga chiqinglar. Ana bu. Sal tortib qo'ying. Jigarlar bolasi 10 ajin ekan, lekin mol zo'r ekan. Aka bozoringizni bersin. Xo'p, yana bitta molimiz akalar. Jigarim necha pulga bordi? Assalomu alaykum. Qanchaga bordi bu? 15 million bergan pul. Boshqasi chiqmadimi? Akalar sut ko'pidan so'raganlar bormi? Bolasi ham sovqotib qolibdi-yu, jigarim buni. Akalar buni ko'rlarchi, sut ko'pidan. Mana. Kelinlar o'ta zo'ridan ekan akalar. 10 tadan ko'p suti bor ekan akalar. 15 million qilishdi, 20 million kam bor ekan. 20 million qaytyapti. Akalar, xullas mana shu bilan syomkamizni tugatamiz. Hammaga rahmat, bozorlarni bersin. Manaqa sut ko'p ko'p mollardan akalar orzuroq olaverlar maslahatim. Sog' bo'linglar, salomat bolasi o'lansin lekin. Mana. Va telefon nomer berasizmi? Telefon nomer berasizmi? Yo'qmi telefoningiz? Akalar telefon yo'q ekan. Sotaverar ekan hozir. Sog' bo'linglar.